Bizlardan qish keldi, ko'rpalarni скидка qo'ydi azizlar. Ina ko'rganlaringizning magazini bu yerda 150 ming so'mdan to 350 ming so'mgacha bor. Tuya ko'rpalarimiz 180 ming so'mdan banaga. Keyin bulardan bor. Buni kilosi 6 kilo bo'ladi. 350 ming so'm. Цвет lari ko'rganingizdek dim ko'p. Bemalol kelib xarid etaverasizlar. Hali magazini bu uchdan biri ko'rganingizdek. Yo'q, sog'lom bor. Bemalol kelaverasizlar. Hamma narsamizni оптом bahoda qo'ydik. Ham donaga, ham оптом ga xarid etsangiz bo'ladi ish magazinda. Buni adresini ko'p odam so'rab turgan. Toza bozorda nomer 1 оптом одеял ko'rpalari desa hamma biladi. Umar kilonkachi desa любой odamdan so'rasangiz ishi magazini ko'rsatib beradi. Nechun desa, bu yer Xorazm bo'yicha, ham, Tuproqqal'a, Buxorogacha, Turkmangacha, Qoraqalpoqgacha ishidan turib доставка qilinadi. Agarda bizdan ko'proq xarid etadigan bo'lsangiz, sizni uyingizdan доставка etib beramiz. Salom olaman desangizda, to'ya olaman desangizda, ishinchi коробка larimiz bor. Buni turlari ko'p, har xilisi. Bani xalatlarimiz so'ragan ekanlar. Bular 180 ming so'm bo'ladi. Buni цвет lari dim ko'p bo'ladi, yine bir. Ishimiz toza bozorda darvozadan kiradigan xot bo'ladi. U ana u yozuvda bo'ladi. Talab bor, sizni kutib oladi. Dasturxon ustida tashiydiganlar. Eng asosiy ma'lumot aytaman. Men gelinlarimga berjakman, gelin ajakman, gelin sarfama desangiz, sizga yanada tushib beradilar. Bemalol shu magazinga kelaverasiz.